Yo'llarda tartibli harakatlanishni tashkil etish, xavfsizlikni ta'minlash aksariyat harakat ishtirokchilarining o'zlariga bog'liq ekanligini doimiy ravishda ta'kidlab boramiz. Lekin poytaxtimizga tutash bo'lgan, ya'ni Toshkent viloyatiga eltuvchi yo'llarda doim ham harakat ishtirokchilari yo'l harakati qoidalariga qat'iy amal qilmas ekanlar. Poytaxt yo'llarida ko'rsatuvi aksariyat Toshkent shahri hududidan tayyorlanyapti. Nega viloyat yo'llarini nazardan qochiryapsizlar deb e'tiroz bildirgan hamyurtlarimizning talablariga ko'ra, bugungi ko'rsatuvimizni Toshkent viloyatidan tayyorlaymiz. Poytaxtimiz yo'llarida harakatlanishni tartibga solish maqsadida samarali ishlar amalga oshirilayotgan bo'lsa-da, poytaxtga tutash, ya'ni Toshkent viloyatining ayrim hududlari yo'l harakati xavfsizligini ta'minlashda har doimgidan ham ko'proq e'tibor talab qilayotgan ekan. Toshkent viloyati Zangiota tumanidamiz. Avvalo bu hududda harakat xavfsizligi mas'ul mutasaddilar bilan bog'lanish maqsadida Zangiota tumani yo'l harakati xavfsizligi bo'limiga yo'l oldik. Zangiota tumani yo'l harakati xavfsizligi bo'limi binosi yonida turgan fuqarolar ijodiy guruhimizni ko'rgach, bizga yaqinlashib noroziliklarini bildira boshladilar. Nodir Baxtiyorman. Hozir mana shu yayga texas motorda o'tish uchun kechmadiganman, shu yo'q, yayxonda. Ish vaqti 9:00 dan yozib qo'yilgan. Endi mana ish vaqtim mana qilib kelyapman, mana soat 10:30 bo'ldi, shu yay xodimlari yo'q mana. Hozir hech kim yo'qmi ichkarida? Yo'q, tepada hech kim yo'q. Endi mana bu yerda anaqada kassada o'chirdi. Odam rosa ko'p, tiqilinch. Endi shu mana kim biladi yo'q-ku? Nima uchun ikkinchi marta sizni ovora qilishyapti? Yo'q, hujjatlaringizda biron bir to'liqlik yo'q. Yo'q, yay xodimlarining o'zi yo'q. Ish vaqtida joyida emas bular. Ehtimol faqatgina shu fuqaro bu yerdagi vaziyatdan norozidir. Boshqalarni ham eshitib ko'raylik-chi deya shu yerda to'planib turgan boshqa fuqarolarga ham yuzlanamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Hozir shikoyatingiz bor ekan deb eshitdik, shuning uchun keldik. Lekin kamera ishga tushmay turib, kamchiliklarni birma-bir sanagan kishilar kamera oldida gapirishdan bosh tortdilar. Ularning aytishicha, Zangiota tumani kichkina joy. Bu yerda hamma bir-birini tanirkan. Yuz xotir qilmasa, ertaga uyalib qolish mumkin ekan. Kamchilikni yuziga emas, ortidan gapirishni xush ko'ruvchilarni o'z holiga qo'yib, boshqalarga yuzlanamiz. Tartib o'rnatsa yaxshi bo'lardi. Mana hozir ish vaqti 9 dan bo'lgan bo'lsa, 10:30 bo'ldi mana. Ma'lumki, bironta odamdan so'raydigan odam ham yo'q, hatto agar kechiroq keladi deyishganda ham, shunga qarab ishimizni qilardik, boshqa ishlarimizni qilardik. Hozir mana adashmasam bir 30 ga yaqin odam turibdi. Hammasi ishdan qolgan, hammasining tirikchiligi bor. Hozir biz kimni kutyapmiz? Kim kerak hozir bizga? Biz texnik ko'rikdan o'tishimiz kerak, hammamiz turibmiz. Bir yozuv ham yo'q, mana tepaga o'zingizlar chiqib ko'rishingiz mumkin. Haqiqatan ham Zangiota tumani yo'l harakati xavfsizligi bo'limi binosi egasi ko'chib ketgan uydek huvillab yotibdi. Eshiklar qulflangan. Bironta joyda ish tartibini bildiruvchi, fuqarolarning qabul soatlarini belgilovchi yozuvga ko'zimiz tushmadi. Hozir kelishsa ishimiz ko'p deyishligi mumkin, balki boshqa, lekin o'ylaymanki, bitta yozuv ilib qo'yib, yoki texnik ko'rik ma'lum bir kuni, ma'lum bir soat belgilasa, o'shanga qarab kelishardi yoki biror internetda saytligini ochib qo'ysa yoki eslatma tarqatsa, shunga qarab kelardi, yaxshi bo'ladi. Pastdan so'raymiz desak, u yoqda yaqin ham kelib bo'lmaydi. U yoqda ham 30-40 ta odam turibdi. Endi u hali kassaga bormadik, kassada bundan battar ochildi. Assalomu alaykum. Bizni Toshkent kanali poytaxt yo'llarida ko'rsatuvdan edik. Sizga bitta savolimiz bor edi, mumkinmi? Zangiota tumani ichki ishlar bo'limi yo'l harakati xodimi inspektorim Katta Serjant Nurkamolov. Ba'zi bir fuqarolar avtomobillarini texnik ko'rikdan o'tkazish maqsadida kelishgan ekan, lekin biz 9 da kelganmiz. Shu paytgacha xodimlar kelgani yo'q, keyin hech qayerda ish vaqtini belgilovchi grafik ham osib qo'yilmagan deb aytishdi. Hozir bu tomonga o'tgandan keyin men ko'rdimki, bu joyda amaliyot bo'limi deb ish vaqtlari aniq ko'rsatilgan ekan, lekin afsuski nima uchundir ular kutgan odamlar hali ham kelishmagan. Tadbirda hozir shunaqa deb aytishdi. Hozir kelib qolishlari kerak. Talab soat 9 dan beri fuqarolar kutishayotgan ekan, texnik ko'rikdan o'tish uchun hatto bir necha kunlab kelayotganlar ham bor ekan. Fuqarolarni ogohlantiruvchi, kutmasliklarini bildiruvchi biron bir kichkina e'loncha osib qo'ysa bo'ladimi? Endi u kichkina yana e'loncha bizani nachani shu tadbir bo'lsa, o'zlari shu ulab o'tkaziladigan narsa-da. Men o'zimni
Техника ko'rikdan boshlig'ingizlar o'zlari o'tkazadilar. O'zlari o'tkazadilar hammasini. Ko'rib, boshqa qilib, o'zlari o'tkazadilar. Agar menda bo'yanda, men o'zim harakatini qilib, tezroq shu odamlarni hojatini chiqarib, jo'natib olardim. Boshlig'ingizlar qanchada kelar ekanlar? Hozir men telefon qilaman deb so'rayman. Zangiota tumani yo'l harakati xavfsizligi bo'limi boshlig'ini kutamiz. Vaqtni bekor o'tkazmay, atrofni kuzatamiz. Holatlardan ko'rinib turibdiki, haydovchilarning ayrimlari kimdir bilmagan holda, kimdir esa atayin mensimay yo'l harakati qoidalarini qo'pol ravishda buzib harakatlanmoqdalar. Yo'l harakati qoidalarini o'rganish va doimiy tarzda takrorlab borish uchun bizdan ozgina qunt, sabr-toqat, xavfsizlikni ta'minlashga xizmat qiladigan qonun qoidalariga nisbatan hurmat hissini shakllantirish talab qilinadi, xolos. Ben şu Zangiota tumanında yaşayayım. Alimov Abdukarim Oktamovich. Abdukarim aka nima muammo? Hozir kelib bizga yuzlandingiz. Bizani hozir shu kunda dolzarb bo'lib turgan narsa, bizani juda ham bir qiynayotgan narsa, ayniqsa ertalab soat 7:30, 8 dan boshlab 9 gacha peshin payti, kechqurun asrdan keyin to shom namozigacha bu yerda shunaqa bir tirbandlik, shunaqangi bir tiqilish bo'ladiki, bizlar soatlar qolib ketyapti bizlar. Shu kabi tirbandlikdan aziyat chekmagan haydovchilar oramizda bo'lmasa kerak. Yo'nalishidan chiqib ketgan mashinalar, asablari tarang, bir-biriga yo'l berishni umuman istamaydigan, bir necha santimetr uchun talashadigan, haqoratlar evaziga bo'lsa-da, hech bo'lmasa bir daqiqadan yutish ilinjida oldinga o'tib olishga intiladigan besabr haydovchilar. Tanish manzara shunday emasmi? Bizda mana men taqachi degan joy bor, besh qayroq. Shu odam bu yoqqa hech kim bir yo'lga qonun qoida hech kim bo'ysinmaydi. Nima uchun? Ha, iloji bo'lsa birov-birovning ustiga chiqib ketsa, o'zaro hurmat, e'tibor, yosh kattami, yosh kichkinami, bu ayol kishi ketyapti rolda. Unaqadan hech kim ana qilishmaydi. O'ylashmaydi ham, u to'g'risida hech kim ana qayg'urmaydi ham. Masalan, kelyapmanmi men, masalan, uyimga kelyapman. Uyimga kelyapmanmi? Bu qarma-qarshi parasidan kelishaveradi shu. Hech bir qonun qoida degan narsa yo'q. Yuqorida misol tariqasida yoritilgan holatlar hech birimiz uchun yangilik emas. O'zimiz bo'lmasak-da, o'zgalarning ba'zida esa hatto yaqinlarimizning ham shu kabi qaltis harakatlarga guvoh bo'lamiz. Yo'q, mana mashinada masalan svetofor qo'yilsa, nur esa a'lo nur bo'lardi. Mana gali-gali bilan o'tardi. Mana mana yerdan kelayotgan mashinalar 10 minutlab, 5 minutlab turib qoladi-da. Juda qiyinchilik bu yerda. Endi yashagan odam biladi, lekin yashamagan odam buni qiladi. Endi sil ozgina bo'lsa ham mana tasavvurga ega bo'ldingiz hozir. Yana bir haqiqatni aytib o'tish bizning burchimiz. Shu kabi, ya'ni yuzaga kelgan tirbandlikdan tezroq o'tib olish ilinjida qarama-qarshi yo'nalishga chiqib harakatlangan avtomobil haydovchisi bu harakati bilan xavfli vaziyatni yuzaga keltiryapti. Amaldagi qonunchilikka asosan qarama-qarshi yo'nalishga chiqib harakatlanganlik holatlari aniqlanganda qoidabuzar haydovchidan eng kam oylik ish haqqining 10 barobari miqdorida, ya'ni 2,27,300 so'm miqdorida jarima undiriladi. Bu yerda yo'l patrul xizmati xodimi yo'q-ku, kim bayonnoma tuzadi deb xotirjam bo'lishga shoshilmang. Kamera holatlarni xotirasiga muhrlab oldi. Aynan shu tasvirlar sizning jarimaga tortilishingizga yetarli asos bo'la oladi. Ko'p joylarga biz murojaat qildik. Shu yerda xudo xolasa ko'proq qurib beramiz, yengillik yaratib beramiz degan bir va'dalar ham bo'lgan. Mana yonimizdan bunda aylanma yo'l, kamiterimdan o'tadigan aylanma yo'lni ham mana asfalt qilib qo'yishdi. Lekin bu ko'prokni boshlashmayapti. Bizani bitta muammoimiz mana ko'prokni tezroq hal qilib berishsa.
Қандай қылып бірнеше дақиқада бұ бет тартып, құды тартып кетшіп қалды деп қайран болышке шашылмайын. Бұ ұшы өзіңгіз білген құдуд. Фақат тартыпны құш көруші қаракет іштіракчыларының тасавырыды. Қаралар білін сұхбатны шу ерді тоқтатамыз, чүнкі Зангетта туманы ел қаракеті қафсізлігі бөлімі башлығы етіп келді. Зангетта туманы ел қаракеті қафсізлігі бөлімі башлығы Умаров Душот Мамирович. Біз мавсуми рейджа бойынша ішқоналары техник көрігі бар, юридик шақсылар, автокорханалардағы юридик ташкілатларыны техник көрігі бар. Ertalabdan shu tashkilotlarga borib, shu transport vositalarini texnik ko'rigini o'tkazib qaytyapmiz hozirgi kunda. Undan tashqari xabarlar bor, hozirgi kunda g'alla 2019-yil tadbirimiz bo'lyapti. Shu joy-joyiga chiqib, tashkillashtirib, shu ishlar bilan shug'ullanib kelyapmiz. Sizlarni ish tartibingizni belgilovchi grafika yo'q ekan. Nima uchun? Енді іш тартымыны белгілеуші графикамызы Ташқарада іш тартымы графикамыз бар енді. Енді бізікі ішіміз ертелеп 7-ден кешқұрын сағат 10-11-ге әчі давам етады. Біз якшамбы күні біз дамаладыған күлләріміз емес. Құдудымызда қаракет қалыптыған тәмірлейміз, обаданшылашылыш ішлеріні тәмірлейміз. Енді Vahli keti buna kadar sularımız yok. Keçkeli buna kadar sularımız yok. Bu savalı men sizge beciz bermedim. Çünkü aynen bizge müracaat kılgen fukaralar şunday fikrini bildirişti ki agar de ular kayırgadır keçken vaxtligini belgilab koyuşken de biz uşa vaxt aralığı da uzumuzdan başka işlerimizden bitirip kegen bolardı. Bu yerde kunumuz otmagen bolardı de işte. Çünkü ben sizde hazır iş tartıbını sonra geldim. Şunlarla o. Kamchiligimizni bartaraf etib qo'yamiz. Tartibli harakatlanishni tashkil etishga, xavfsizlikni ta'minlashga bel bog'lagan bu mas'ullarning ishi og'irligini juda yaxshi tushunamiz. Lekin shu bilan birga boshqalarning ham vaqti o'lchovli ekanligini inobatga olgan holda ishlarini tashkillashtirsalar maqsadga muvofiq bo'lardi. Xizmatlarni men qilaman. Hozir transport kelgan transport vositalarini shu 20 ming yo bo'lmasa yuk mashina bo'lsa 40 ming bojlari bor, shularni to'lagandan keyin transportlarni ko'rigini o'tkazib bartaraf etiladi. O'ylaymizki, o'zlarga biriktirilgan hududlarda yuzaga kelayotgan tartibga zid holatlar ko'rsatuvimiz orqali namoyish etilgach, mutasaddilar ham ularni bartaraf etishga shoshiladilar. Maqsadimiz ayb qidirish emas, aslo. Balki ularning nazaridan chetda qolgan holatlarni yoritib, ishdagi kamchiliklarni bartaraf etishda ko'maklashish xolos. Axir do'st achitib gapiradi deb bejiz aytishmaydi-ku, to'g'rimi? Yo'limizda davom etamiz. Manzilimiz Zangetta tumaniga tutash Toshkent tumani. Yo'lda ketayotganda ham diqqatimizni chalg'itmay atrofni kuzatib boramiz. Avtomaktabda o'qiganlar juda yaxshi biladilarki, yo'llardagi chiziq va belgilar yo'lning so'zlashuv tili hisoblanadi. Aynan ularga tayangan holda harakatlangan harakat ishtirokchisi doimo tartib-intizomga amal qilgan bo'ladi. Tan olishimiz kerakki, nafaqat viloyatlarda, balki poytaxtimizning ayrim ko'chalarida ham yo'l chiziqlari xira tortib, o'chib ketgan holatlarga guvoh bo'lamiz. Ayrim hududlarda yo'l chiziqlarining umuman ko'rinmasligi ham rost. Buning sababini muhokama qiluvchi harakat ishtirokchilarining so'zlariga e'tibor qaratsak, birinchidan, yo'l chiziqlari kunduzi, ya'ni barcha harakat ishtirokchilari o'z yumushlari bilan harakatlangan paytda chizilar ekan. Demak, yangi chizilgan chiziqning bo'yi yog'i qotmay turib, ustidan avtomobilning harakatlanib o'tishi bu chiziqlarning xira tortishiga sabab bo'lishi tayin. Ikkinchidan, yangi chizilgan chiziqlar yomg'ir yoqqach yorqinligini yo'qotib, tusini o'zgartirar ekan. Uchinchidan esa yo'l chiziqlarini chizishga mo'ljallangan bo'yoqlarning sifati talabga javob bermas ekan. Mavzudan biroz chetga chiqdik chog'i. Yo'l chiziqlari haqida alohida ko'rsatuv tayyorlashni maqsad qilib, o'z ishimizda davom etamiz. Zangiota va Toshkent tumani
tumanlarini bog'lovchi yo'l chetiga yo'l belgilari ham o'rnatilgan. Yo'lning holatdan xabar beruvchi, tezlik me'yorini belgilovchi, qayerda bolalar va piyodalar harakatlanishi mumkinligidan ogoh etuvchi belgilar bisyor. Lekin bu belgilarning hammasi o'sib ketgan daraxt shoxlari orasidan arang mo'ralab turibdi. Harakatlanib kelayotgan avtomashina haydovchisi yo'l belgisiga 1-2 metr qolgandagina ko'rishi mumkin. Bu esa xavfli vaziyatni yuzaga keltirishi tayin. Ba'zida ayrim hududlardagi ana shu kabi tartibga zid holatlarga biron bir fojia yuz bergandan keyin e'tibor qaratilib, kamchiliklar bartaraf etiladi. Nega? Aslida harakat xavfsizligini ta'minlovchi omillarning vazifasi aynan fojialarning oldini olish emasmi? Shu ko'chalarda harakat xavfsizligi to'liq ta'minlanganmi? Yo'q, ma'lumcha to'g'ri ta'minlanmagan, chunki biz aynan maktabimiz qanaqadir chorrahada, noo'rin anaqada joylashib qolgan. Necha yildan bir men ham o'zim bitta yangi ishga kelganman. Necha yildan bir o'sha svetofor anaqalar nima qilinmagan ekan-ku. Mana qarang, bu joyga piyodalar harakatlanishini bildiruvchi yo'l belgisi o'rnatilgan ekan. Haydovchilar shu belgiga ahamiyat berishadimi? Yo'q, joy unaqa ko'pda ahamiyat berishmaydi. Bolajonlarning xavfsizligi ta'minlanmaganmi? Ta'minlangan, lekin endi hamma o'zi uchun harakat qilish kerak-da. Yaxshi bilamizki, biron bir ko'chaga yo'l belgilari yoki svetofor o'rnatilayotganda shu yerdagi holat chuqur o'rganilib, kerakli moslamalar bilan ta'minlash masalalari ko'riladi. Ehtimol hozir biz turgan ko'chada ham uzoq kuzatuvlardan keyingina shunday harakat tashkil etilgandir. Lekin bu yerdagi avtomashinalarning oqimi, harakat jo'shqinligi insonlarni vahimaga solishi aniq. Ayniqsa, aynan shu yerda o'quv muassasalari joylashganini inobatga olsak. Вот смотрите, вот этот пешеход мы не видим. Здесь вот школа. Я преподаватель этой школы математики. Уснулина Ирина Фаридовна. Раз школа, как-то безопасность детей должна быть. Мы несколько раз говорили, сделайте себе... А есть знак «Осторожно, дети». «Осторожно, дети», вот, ну вот этот знак есть. И вот мы 100 раз говорили, давайте сделайте вот эту зигзообразную дорогу. Понимаете, потому что вот здесь вот пройдете, дети. А ведь сколько детей есть? Дети бывают начальные классы, мы переживаем за них буквально. Вот я бывший педагог, бывший вот директор этой школы, я переживаю ни зигзака, ничего. Поэтому вот спасибо вам, что вы подняли такой глобальный вопрос. Я думаю, надо и нужно в свое время, потому что дети – это наша жизнь, это наше вот смотрите, богатство. Вот сотрудники ГАИ, они сюда приходят, они в курсе? Вы понимаете, мы Махалинскому комитету говорили тоже, как-то на большом собрании. Пожалуйста, вот это вот сделайте, потому что сюда посередине мы не можем поставить, вот милиционеры ставят же, вот. Мы не могли, да, вот, никак поставить, потому что его собьют, дорога очень короткая. А так вот на наши эти усмотрения они не смотрели. Kuzatuvlardan shu narsaga amin bo'ldikki, bu yerda ancha ehtiyotkorroq bo'lish, hushyorlikni boy bermay harakatlanish lozim ekan. Sababi yo'l harakati qoidalariga amal qiluvchilarga nisbatan qoidabuzarlar soni ko'proq ko'rinadi. Tartibga solinmagan, demakki, svetofor moslamalari qo'yilmagan bo'lsa-da, yo'l belgisi o'rnatilib, zebra chiziqlari chizilgan piyodalar o'tish joylarida ayniqsa haydovchilardan ko'proq hushyorlik talab qilinadi. Yetarli tajribaga ega tartibli haydovchilar-ku bu qoidani juda yaxshi biladilar. Lekin mashina boshqarayotgan har bir haydovchini ham tartib-intizomni xush ko'ruvchilar sirasiga kirita olmaymiz. Bu ko'chaning nomi nima? Qanaqa ko'chaning nomimi? Abdurahmon yo'li ko'chasi. Abdurahmon yo'li ko'chasi. Bilasizmi, biz hozir shu joyda tasvirga tushirishlarni olib bordik-da, qarasi avtomobillar mana bu joyda piyodalar yo'l belgisi bor bo'lsa ham tezlikni kamaytirishmas ekan. Nima uchun unaqa? Chunki bizada nima desa bo'ladi. Bizada GAI xodimlari turishmaydi, inspeksiya xodimlari yo'q. Ey ham bo'ldi, turishsa ham qancha turishadi. Просто kelishadi, xo'ja ko'rsinga, kelishadi, ketishadi, bo'ldi. Ikki mana, bu pishqo znak to'g'rimi? Odamlar shuni ko'radi, mashinadan o'tishayotgan. Atak bolalar, o'quvchilar edi, o'zimiz ham o'targan bo'lsa, hech qaysi mashina yo'l bermaydi bizga. Yo'l bermaydimi? To'xtamaydimi? Ularni o'tkizib yuborib, keyin biz o'tishimiz kerak. Harakat xavfsizligi befarq bo'lmagan bu yigitchi so'zining isboti sifatida yo'lni belgilangan joydan kesib o'tishini, biz esa holatni haqqoniy yoritishimizni so'radi. Adida mashinam tegi kirib ketyapti-ku bu bola. Kirib ketdi. Mashinani 3 metr qolgan bu bolani yurishga haqqi yo'q, pishiqot. Men mashinam 4 metr emas, urib ketaman bu bolani. Okajon, siz birinchi stupenka o'tib ketdi, birinchi stupenkani bosmasdan turib, men harakatni qovuraman.
Сразу машинам тебе кукет олсан, укеджаным. Хайдучили гуахномас. Атликетки чекосам, сам. Хайдучили гуахномас, ноги анизге, канче буге? Хайдучили гуахномас, ноги анизге? Анче буге. Йол харакет койдаларды. Мана бу, йол белгисы орнатылген джойды, тезлийны кемайтырыш кере дейлген. Ман от нечке отгеным итли, ман от отмышен кемем. 300 курсы кемем, ман дей, ман узым білемем. Ман гармышки йолы буле. Буле мәште котты буген, білемем. Населенный пункт бит. Кайсы автомактабы битірген сіз? Келесі битірген ба. Гайл турмаген үшін ам, олеге хамас ұшы беспредел ұлып кетші. Деме, ел белгілері өлі үшін ұс тасырыны көрсет ол мейді? Йоқ. Сол үшін, мәште майтапымызды бөлсе, оқучылай чықады, югырып өтшеді, мошына өтіп кетмасын деп. Узадам мошынан көрсет, югырып өтіп кетшеді. Оқучылай өтіп кені кем қарап өттірші. Пешеходта еш кім тоқтамайды. Нечі мәтті яздық, бұяққа яздық. Еш кім анақтың. Хакимиятке яздың бізі. Анақа ғайыға яздың бізі. Еш кім анақтымайды. Келіп тек шырышты ма? Бір мәтті келішті, мәпті майлыс қылышты де болды. Нема нәтиже болды? Еш кім анақа нәтиже болған жоқ. Йол транспорт хадисалары ham bo'lgan mı? Bo'ldi, necha marta bitti bolani urib ketdim ham bitta. Antga svetofor qo'yish kerak o'zi, choraqa bor kattani. Bitta harakatlanadigan aksariyati o'zingizlarning aholi, to'g'rimi? Nima uchun bular yo'l harakati qoidasiga amal qilishmaydi? Kim biladi? Amaldagi yo'l harakati qoidalariga xilof ravishda yon atrofiga razm solmay, jamoat transporti bekatini egallab oladigan haydovchilarni tushunish qiyin. Boshqa harakat ishtirokchilarining bunday munosabatdan jig'ibiyron bo'lishi ham tabiiy albatta. Bizni yana bir masala o'ylantiradi. Tartib o'rnatishga, harakat xavfsizligini ta'minlashga bel bog'laganlar nima uchundir bu joylarni nazardan qochirganlar. Tartibga zid bo'lsa-da, mashinasini o'ziga qulay joyda qoldirishga o'rgangan haydovchi yo'l chiziqlariga, belgilarga amal qilmasliklari, ularda harakatlanish madaniyati yo'qligidan faqatgina o'z manfaatlarini ko'zlashlaridan dalolat beradi. Siz bu avtomashina haydovchisimisiz? Yo'q. Assalomu alaykum. Bu avtomashina haydovchisi kim? Avtomashina haydovchisimisiz? Yo'q. A kim haydovchisi? Boshqalar. Kechiring, nima bo'ldi? Yo, siz haydovchimasiz, o'zi haydovchini kutamiz. Qadam sizni tanishtirmayapsiz o'zingizni. Mana siz haydovchimisiz? Siz aynan shu avtomashina haydovchisiz? Nima uchun meni chalg'itib yo'dvatdingiz? Yo, chalg'itmayapman. Men Toshkent kanali poytaxt yo'llarida ko'rsatuvda Nigora To'laboyeva bo'laman. Mana shu avtomashina siz haydovchisimisiz? Siz haydovchilik guvohnomasini qachon olgansiz? 10 yil bo'lgan. 10 yildan beri avtomobil boshqarasiz. Qoidalarni buzib turasizmi? Yo'q. Buzmaysiz kecha? Yo'q. Hozir ham buzmadingizmi? Hozirmi? Yo'q. Hozir shu to'xtaganingiz qoidaga zidmi yoki yo'qmi? Zid, ha, bilaman. Nimaga yo'l harakat qoidasini buzyapsiz? Ya, buzayotganimiz hammasi yaxshi. Nimasi yaxshi? Siz hozir birinchidan avtobus bekatida turibsiz, ikkinchidan qarama-qarshi yo'nalishdasiz. Shuni bilasizmi? Shu o'rinda avtomashina to'xtab turibdi-ku. Nima uchun bu holatga qarama-qarshi harakatlanish bilan bog'liq qoidabuzarlik deya baho beryapsiz deyishga shoshilmang. E'tirozlar yuzaga kelishini oldini olgan holda biz tushuncha berib o'tamiz. Aynan mana shu avtomobil haydovchisi mashinasini shu joyda to'xtatish uchun harakat yo'nalishiga qarama-qarshi harakatlanishga majbur bo'lgan. Bundan tashqari ishini bitirib, yana mashina boshqaruviga o'tirgach, aynan shu haydovchi ikkinchi marotaba avtomashinasini harakat yo'nalishiga qarama-qarshi boshqarib, o'z yo'nalishiga tushib olishiga to'g'ri keladi. Demak, bir qoidabuzarlik shu joyning o'zida ikki marotaba sodir etiladi. Qarama-qarshi yo'nalishga chiqib harakatlanganlik holatlari aniqlanganda, qoidabuzar haydovchidan eng kam oylik ish haqqining 10 barobari miqdorida, ya'ni 2 million 27 300 so'm jarima undiriladi. Siz hozir harakatga qarama-qarshi to'xtab turibsiz-ku. Bu yerga yurishim kerak emas. Men bu yerga ketmoqchi edim. Shuning uchun shunda tajab o'tib keta qolayman. Yo, tushunyapman. Aliga hozir siz birinchidan bekatda, bu bekatda to'xtab turibsiz, ikkinchidan harakatga qarama-qarshi turibsiz. Ha, ha, qizim. Necha yil tajribaga egasiz? 60 yil. 60 yil. Provez bor. Ko'rsak bo'ladimi? Ha. Provez bitta ko'rsating. Prom bo'yda. А, yoningizda hujjatlaringiz ham yo'qmi? Yo'q. Hujjatsiz avtomashina bir boshqarish mumkinmi? O'zimiz mahalla-ku. A, mahallada mumkinmi? Mahallada, mahallada.
yo'l patrul xizmati xodimlari ham ishga borishadimi? Ha, bizatim. Ha, nimaga biz bugun ko'rmadik bittaligini ham? Endi kun so'rami, balki u ham yo'q kechikkanmi? Masalan, ular hozir shu yerda xizmat olib borayotgandi. Men urishardi. Urisharmidi yoki mayli doda yaxshi. Yo, urishardi. Assalomu alaykum. Poytaxt yo'llarida ko'rsatuvdamiz. Bu hozir o'zbekatmi? Bekat. Ha, men bu avtomobillarchi. Har bir haligi, har bir ostanovkaga magazinlar qurilgan. Shunga narsa olgani kelgandan keyin bar to'xtaydi-da. Hozir bu doda to'g'ri to'xtaganmilar? Endi o'zi noto'g'ri to'xtaganlar. Bu stressdan kelganlar-ku, bu chora ko'rish kerak endi. Betlar haligi anaqadan chetroq joyladi. Hozir odamlar ham dangasa bo'lib ketgandi. Dangasa shu anka qo'yib qolsalar ham bo'lardi-ku. Stressga o'tib, o'tdilar-da. Kun davomida olib borilgan tasvirga tushirish ishlari mobaynida bironta yo'l patrul xizmati xodimiga ko'zimiz tushmadi. Ehtimol yo'llarda yuzaga kelayotgan, bizning nazarimiz tushgan holatlardan-da muhimroq ishlari bordir. Yana bilmadik. Toshkent tumanida yuzaga kelayotgan qaltis vaziyatlar, harakat xavfsizligiga rahna soluvchi holatlarning hammasini ko'rsatuvimizning birgina sonida yoritib ulgurmas ekanmiz. Demak, keyingi ko'rsatuvimizda mavzuni davom ettiramiz. Avtomashiningizni qarama-qarshi yo'nalishda to'xtatganingizni bildingizmi? Ha, bildim. Nimaga yo'l harakat qoidasini buzasiz? So'raman. Jarima miqdorini bilasizmi qarama-qarshi harakatlanganga? Qancha? Jarima miqdorini hozircha esimda yo'q. Demak, sizga hali protokol jarima bayonnoma tuzilmagan-a? Tuzilmagan. Umuman piyodalarni harakatlanishiga joy ajratilmagan ekan-da. Nima uchun tegishli tashkilotlarga murojaat qilmaysizlar? Endi yetganmiz-a? Kimga? Qarashmaydi. Endi o'zimizni xo'jayinlar bosh, ularga yetganmiz. Kim o'rab olmaganmiz-a? Bu oldindan shunaqa qo'yib qo'yilgan. Oldindan-a? Piyodalar qayerdan harakatlangan? Piyodalar mana mana trotuardan harakatlangan. Trotuar bormi? Trotuar bor. Mana men o'zim o'sha yerda deganimda o'zim ta'mirlab, ta'mirdan chiqarib, o'zim shu yerda odamlar uchun ariqlarni to'g'rilab, mana bu yerdan ta'mirlab chiroyli qildirib qo'ygan. Xo'p, trotuar qayerda? Mashinadan o'tadi odamlar. O'zingiz oldirib tashlash choralarini ko'rmagansiz. Endi bizlarni oldirib tashlash choralari bizga lekin biron marta bir fuqaro kelib murojaat qilmagan. Bunda olib qaraganda fuqarolarda ishonch yo'q. Yetgan bilan foydasi yo'q deydi.